Assalomu alaykum, san'at shinavandalari, san'atsevar insonlarimiz. Bugun Namangan shahridagi Gullar festival bayramida konsert xizmatiga keldik. Xudo xolasa ijodimdagi qo'shiqlardan bahramand bo'lishingiz mumkin. Marhamat. Chorlayveraman, yo'qlayveraman, men seni Xudodan so'rayveraman. Yuzidan nos pardasi, bu go'zalning ko'p ekan, vafosi yo'q va'dasi. Jonga tegdi sardasi, yuzidan nos pardasi, shu go'zalning ko'p ekan, vafosi yo'q va'dasi.